Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqda 1-sentyabrdan Rossiyaga doimiy aviareyslar tiklanadi degan xabar tarqaldi. Mazkur xabarda aytilishicha 2020-yilning 1-sentyabrdan boshlab Toshkent va Moskva, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Qozon, Vladivostok shaharlari o'rtasida aviaparvozlar tiklanadi. Bu ma'lumot qanchalik haqiqatga yaqin, qay darajada asosli? Biz mutaxassis bilan telefon orqali bog'lanib, ayni savolga javob oldik. Kuni kecha 1-sentyabrdan boshlab Rossiyaning qator shaharlariga muntazam aviareyslar tiklanishi borasida xabarlar tarqaldi, lekin bu xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri, biz sentyabr oyi uchun reyslar jadvalini tuzganmiz. Lekin bu maxsus komissiya epidemiologik vaziyatga ko'ra muntazam reyslarni tiklashga ruxsat bergan holdagina qanday tartibda parvozlarni tashkil qilishimiz bo'yicha jadval edi. Chunki maxsus komissiya ruxsat bersa, biz o'sha ondayoq parvozlarni tiklay olmay qolishimiz mumkin. Har bir parvoz bir necha tashkilotlar, aeroportlar o'rtasida muvofiqlashtiriladi. O'sha payt vaqt yo'qotmaslik uchun tuzayotgan rejalarimiz haqida ma'lumotlar tarqalgan va ko'pchilik buni 1-sentyabrdan reyslar tiklanishi aniq ekan deya qabul qilgan. Yurtimizda epidemiologik vaziyat qanday bo'lishini oldindan mutlaq prognoz qilib bo'lmaydi. Muntazam reyslar qachon tiklanishi bo'yicha aniq axborot, ma'lumotlarni rasmiy sahifalarimizda, ilovalarimizda, sotsial setlardagi kanallarimizda berib boramiz va o'zingizni ehtiyot qilishingizni so'rab qolamiz.